Chalkashib ketdim. Sizlarda mushuklar uchun turli xil xonalar bor ekan. Demak, ularga bo'lgan munosabatingiz ham farqlanadi, to'g'rimi? Yo'q, albatta. Axir bu yoqimli jonivorlarga qanday qilib befarq bo'lish mumkin? Biz barcha mushuklarga bir xil mehr va bir xilda e'tibor beramiz. Premium toifadagi xonalarda mushukchalar baliqlarni kuzatib, hordiq chiqarish uchun akvarium mavjud. Chalkashib ketdim. Yo'q, albatta. Nega farq bo'lishi kerak? Barcha mushuklarni birdek ko'ramiz. Bizda standartdan tortib premiumgacha xonalar bor. Farqi faqat xona kattaligida yoki o'yinchoqlar, tirnoq qayraydigan joylar sonida. Lekin mehr, g'amxo'rlik, e'tibor hammaga bir xil ko'rsatiladi. Yo'q, hech qachon. Bizda barcha mushuklarga mehr va g'amxo'rlik bir xil. Faqatgina xonalar kattaligi, jihozlar soni farq qiladi. Masalan, o'yinchoqlar, tirnoq qayrash uchun mo'ljallangan joylar ko'proq bo'ladi. Lekin munosabat ekonomda ham, premiumda ham bir xil bo'ladi.